Şu nerge targoyga non javob jurugiga tanishib qolganmizda. 2 oy suylashdik-ku. 6 oy suylashdik. Dağa şükür. İşte yer aldık, rüs aldık, kişneki. Yakında haftaını aldık. Aldın dokument işlerinden kıynalacağız. Bunlar 2 ayda düşüp çıktı. Katlığa koyacağız buralarını. Yaşında turmuşqa chiqqan. Qiynaldimi? Qiynaldim. Dinle tushunbay, saltı biraz başqacha. Qiynaldim. Biroq alsınım. Qaynsingillerim, qaynsirtim qolduk жақсы. Ысырапкерчилик дейби, анан жабап жок буларда. Az эле нерсе менен чоң иштерди бүтүп койушат алар. Tushdan keyin kelem, ошол түшкө чейин кээ убакта мага апамдарга иним жардам берип турат. Ушул камырларды кылып бүтүп, мен эме этем. Тапшырмаларымы аткарам. Кечинде. Tandır uspet etpey kalat da nandardın arkası sakarıp ne olup kaldı. Biroğga şagird düşüp 1-2 ay işte banan o'zim uyrengen qayra. Qiynalıp uyrengen. Fundament qo'yib, 2 etajli qilib, 2 etajli qilib uy solamiz. Tagiga xanaderlik bo'ladi. Ichiga o'sha sabzavot nima bo'lsa tiqishtiriladi. Tepasi uy bo'ladi. Xudo xolsa 1 oyda olib bo'lamiz. Brigada yaxshi, ahli o'zimda inilarim, aka-ukalarim. Rossiyaga o'sha bir borib keldim, keyin Qirg'izistonga ko'proq chiqib. Atashina ko'proq hozir Qirg'iziston bilan atashina qilyapman. Jarayonlar yaxshi desa ham bo'ladi, yomon desa ham bo'ladi. Endi musofirchilikda hamma narsa bo'ladi. Rossiya to'g'ri aytganda yaxshi, yomon emas. Prosta men til bilmaganim uchun o'sha yerda anaqa qiladi menda. Til bilmaganim. Rus tili bizda endi O'zbekistonda o'zbek tili bo'lsa, ada rus tili bo'lsa, ada rus tili so'raladi-yu. O'shaning uchun menga to'g'ri kelmadi. Qulayliklar yaxshi. 40 mingtaga 40 mingta qish bor ekan, o'shani urish kerak ekan hozir. Bir sheriga masalan telefonlashadi, WhatsApp orqali gaplashib, daromad yaxshi, a'lo. Men uchun yaxshi. Chunki o'zimda qo'limda hunarim bor, ish qilaman, yaxshi. Qirg'iz birodarlar, aka-ukalar, qarindoshlar tug'ishgandek attashina qilib, muomala qilib gaplashib, ko'cha-kuyda ko'rsak ham hurmatimizni joyiga qo'yadi, misol. Bir yerda problema chiqib qolsa, "Bratan, so'radan salom alaykum, ana qo'yib qoldi" desak, qo'llab-quvvatlaydi. Hozir aka, hozir beton quyish jarayoni bo'lyapti. Betonni quyib olsak, keyin tepasini sekin-sekin davom ettiramiz. Xudo xolasa. Bitta qo'shma ustavi tugaydi bir kunda. Xudo xolasa, ertaga tugatamiz fundamentni. Keyin ertaga qo'la jarayoni bo'ladi. 1 oy davomida tugatamiz. Jarayonlar
aka xudoga shukr mana shu fundamentni ko'lab, betonni quyamiz. Betonni quyilgandan keyin turponni olib chiqib tashladi. Turponni olib tashlab, ustiga yana beton quyilib, mana fundament bilan teng qilib quyiladi. Keyin ustiga plitami, monolitni quyib, keyin ustiga penoblok degan narsa bor bizda. O'shandan o'rilib, keyin tom yopiladi. Buni tom bilan bitta qilib yo'varaman. Keyin bunda ostini tunika fond degan narsa bor, patolog. O'sha bilan yopiladi. Eng asosiy xulosa aka, yashirish kerak, yaxshi. Men uchun yaxshi. To'g'ri aytganda. Misol sheyda ham bo'lyapti, yo'q emas, Allohga shukr. Ag'am yaxshi. Sherigim uchun Rossiya yaxshi. Men uchun Qirg'iziston yaxshi. Rossiyaga boradiganlar borsa yoki Qirg'izistonga boradiganlar borsa. Men o'zim fikrim bo'yicha, qo'shni davlat yaqinroq borsa yaxshi bo'ladi deyman. Agar aqchasini yaxshi to'lab, atmosferasini yaxshilasa, yana ham.